Assalomu alaykum ahli YouTube. Hurmatli obunachilar. Bugungi videomiz Abdelka bog' katalog. Shular haqida, narxlar haqida ochiq-oydin yoritib berishga harakat qilamiz. Atapleniyalarning narxini aytib ketamiz bu yo'li. Mana bitta usta qilib ketgan ekan atapleniyani ham. Toçkasını 400 milyon yapıyor ne ki? Polunu koktik. Pol, patolog, aboy, maboy, kafil, hamma bunu bitiramiz. Bitken ya. Video kılıp çıkaramız. Doğrusu. Videoları keng tarqalish uchun bitta like bosib qo'yinglar. Kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Koridor 2 pol qoqamiz. Polli narxi 30 ming so'm. Mana. Vanna, hojatxona. Hashetga kafelni teramiz, xudolasa. Mana eshiklarni olib qo'ygan. Haytegi ishlari. Hojatga zasifga qilib stayishga qilamiz. Mana atapleniyani ham qilib ketishgan. Ol teyda qilib ketgan 400 mingdan to'chkas. Shu shtda aytdi, gazxona bor. 4 ta xonaga qancha ketdi? Hammasini batafsil yoritib beramiz. Bu videomiz birinchi qism bo'ladi. Ikkinchi qismlari ham chiqadi, xudo xolasa. Mana. Polni qoqdik mana bugun. Eshik qo'yamiz, haytek eshiklaridan.